Respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi Xorazm viloyati filialida qo'shimcha jarrohlik majmuasi hamda patomorfologiya bo'limlari yangi tibbiy jihozlar bilan ta'minlangan holda foydalanishga topshirildi. Bu haqda muxbirimiz batafsil so'z yuritadi. Respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi Xorazm viloyat filiali zamonaviy tibbiyot moddiy texnika bazasi bilan shakllangan jarrohlik majmuasi hamda patomorfologiya bo'limi qurib bitkazilib foydalanish uchun topshirilmoqda. Mehmonlar bino va undagi sharoitlar bilan yaqindan tanishdilar. Aynan mana shu markazda 100 o'rinlik statsionar va 150 qatnovli poliklinika tashkil etilgan. Voha aholisiga samarali tibbiy xizmat ko'rsatish ko'rsatkichi tobora oshib bormoqda. 50 o'ringa mo'jallangan mazkur jarrohlik bo'limi ko'rib turganimizdek, tibbiyot yutuqlarini o'zida mujassam etgan. Aynan bu yerda mana yuqori texnologiyadagi tibbiyot asbob-uskunalari bilan ta'minlangan og'ir bemorlarimiz reanimatsiya bo'limida shu yerda biz davo muolajalarini oladilar. Eng zamonaviy tipdagi funksionalni karavotlarimiz aparaturalarini olib, bemorlarga shunchalik qulayliklar yaratilgan. Operatsion xonamiz bu yerda asosan yuqori texnologik operatsiyalar bajariladi. Bu yerda ko'rganingizdek yangi rusumdagi laparoskop apparatimiz bu yerda mini invazivni operatsiyalar qilishga mo'ljallangan. Bu degani bemorlarda kesmasdan turib qorin bo'shlig'iga kirib operatsiyalarni bajarishga mo'ljallangan apparat bu. Bunda asosan bemorlarda keyingi reabilitatsiyasida tez oyoqqa turib sog'ayib ketish imkoniyati juda yuqori. Endilikda mana CRM rentgen apparati mana shu yerga o'rnatilgan va portativ operatsiya vaqtida shu o'smani joylashgan joyini ko'rish uchun UZI Doppler UZI yangidan xarid qilinib, mana shu yerda chet davlatlarga bormasdan shu yerning o'zida bosh miya bilan kasallangan bemorlarga tibbiy xizmat ko'rsatishning imkoniyati bugun paydo bo'ldi. Ma'lumot uchun, bugungi kunda dispanser nazoratida 6332 nafar onkologik bemor hisobda turadi.